Assalomu alaykum, qadrdonlar, hammanglarga xayrli kech. Kech bo'lsa ham bir zo'r joyga keldim. Ko'rib baho berasizlar. Qaranglar. Mashalloh, супер элитный qo'ylar. Arashan. Mashalloh, tabarakalloh. Qaranglar. Sholpon qulog'i zo'r ekan, quloq. Mana элитный qo'chqorlar. Oh, mana bitta zo'rini ko'rib qoldim. Mana shu qo'zi qo'chqorimiz 3 oylik deyishdi. Ko'z bilan ko'rganga hech birov ishonmaydi. Akalar, kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, shunaqa qo'ylar mabodo sotilar ekan shular. Buni bolasi 20 kunlik deyishdi. Ha, qo'chqorcha bu. Uni sariq, mana qashqani bolasi. Soliqcha ekan u ham. Mana uni bolasi bo'lsa, mana bu ham soliqcha. Buni sotilmaydi deyishdi. Mana shu uchalasi komplektatsiya. Ekranga sig'yaptimi, yo'qmi? Mashalloh, tabarakalloh. Mana bular xudo xohlasa tug'adigan ekan bular. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Mana qarang. Mashalloh. Yemishini qaranglar.